Kim do'stlar sizlar bilan universal styou youtube kanali va bizda yani videorolik tat universitetidagi kontayt narlari haqida bo'ladi video boshlanishidan oldin videoga layk va obuna tugmasini bosib qo'ying demak biz boshlaymiz biz tatu universitetdagi rasmiy narxlarni bilishimiz uchun googlega tatu kontrakt narxlari ikki ming yigirma ikki deb yozamiz bu yerda bizga muhammad al xorazmiy nomidagi tatu universiteti chiqib keladi bu yerdan shartnoma to'lovlardi bakalavriat bo'limini tanlaymiz bu yerda quyidagicha kompyuter injeneering dasturiy injenering xuddi shunaqa sohalar bo'yicha va boshqa sohalar bo'yicha narxlar yetti million ikki yuz ellik ming so'mni tashkil etar ekan akt sohasida iqtisodiyot va menejment sakkiz million sakkiz yuz ming so'm ekan bakalavriatura maxsus sirtqi sakkiz million sakkiz yuz ming so'm uzr ikki million olti yuz ellik ming so'm kompyuter injeneringi dasturiy dasturiy ta'minotchi yetitti million to'qqiz yuz ellik ming so'm kriptografiya va kripto tahlil yetti million to'qqiz ming so'm xorijiy fuqarolar erkin ayirboshlanadigan vaqda ikki ming to'qqiz yuz dollar ekan uni so'mda ayirboshlasangiz ham bo'lar ekan endi magistral yo'nalishi bo'yicha belgilangan kontrakt narxlari bilan tanishib chiqamiz demak bu yerda yo'nalish nomi axborotlashtirish va kutubxona kutubxonashunoslik yetti million to'qqiz yuz ellik ming so'm ineni dasturiy injener telekommunikatsiya sohalari bo'yicha yetti minng so'm aksiya sohasida iqtisodiyot va menejment to'qqiz million olti so'm ekan demak to'lovlarni bir o'quv yilida ikkiga bo'lib 50% foizdan kam bo'lmagan holda bo'lib to'lash mumkin ekan demak bu aytgan xabarlar hammasi rasmiy tato universitetining o'zining rasmiy veb saytida belgilangan ko'rib turibsiz muhammad al xorazmiy nomidagi toshkent axborot texnologiyalari universiteti bemalol ishonishingiz mumkin demak shu bilan videoni yakunlayman videoga layk va obuna tugmasini bosib qo'ying va kommentariyalarga o'zingizni qiziqtirgan savollarni yo'llang